hasrat bilan ketdi jahondan sarvarim, doimo yerdi ulusni dardidan ko'ngli yarim. İki dünyada meni hamad paymon yovarim, ko'kka uçmak yerdi niyatlik sindi shaparim. Oqibat o'lmay turib boshimga tushdi mahsharim. Jonidan ozurdalarga marhami ham jonida, dar haqiqat millati bog' bo'lsa u bog'bon edi. Ishq qilishda charchamas yelga to'kanmas kon edi, bevoyi bechora miskinlarga yonma-yon edi. Qonga botib ketdi dunyodan muhabbat parvarim. Har musofiri mujovirga ochiq darvozasi, yuzlarini javhari jannat gulini tozasi. Dini davlat yo'liga qoldi qozilgan kozasi, bu sababdan tushdi olamga ulug' ovozasi. Yel boshidan ketdi yog'di botdi shamsi xovari. Ko'rmagan kunlarni ko'rdi ajnabi ag'yoridan, muddati o'lka oshib bag'i ezildi zoridan. Ko'mi rohat ko'rmayin qoldi avvalgi yoridan, qon yutib ko'nglin sovutdi bu jahon bozoridan. Bobirotliq bo adab boshimga toji sarvarim. Ey napirzodani bo'ldi yo'q yer ursan el aro, dardi dog'ingdan tushibdir ko'nglim ma'yus ming yaro. Qancha aytib yig'lasam ham dardima yo'qdir davo, motamingdan hech doshim Ka'ba yangliq qapqaro. Birma bir sindi oyoq qo'lim belim bolu parim. Xalq uchun har kecha kunduz yaxshi ishni izlading, ko'p jafo ko'rgan ulug' senga saodat tuzlading. Otadan qolgan sag'irlarni hamisha sizlading, naylayin oxir kelib bizni yurakni tuzlading. Tan ko'yib kul bo'ldi sovrildi bukun xokistarim. Charchamasdan ish qilib bu o'lkada qurding sarak, o'ncha arlot maktabin tuzding yig'ib yeldan tirak. Ko'p quduqlarni qozib sehi sudan topding darak, to'prog'ingga ko'zlarimga to'rt yo'q tilsam kerak. Arzimasmi siz deyin ey ahli, arzimasmi siz deyin ey ahli dil donolarim. Barqolib kelding ulus go'yini ravshan aylading, ota bobang yurtini monand gulshan aylading. Yaxshi yo'l ko'rsatding elga, yaxshilik pand aylading, barchani bir-biriga bir jon bir tan aylading. Zohiri botindan insonlarga sen ravshangarim. El uchun qilding qabul qancha baloni boshingga, sochi saqqoling oqardi kirmay o'ttiz yoshingga. Erta oqshom yog'laring og'u qo'shardi oshingga, borikallo himmatingga, ofarin bardoshingga. Haq u insof u adolatli mukarram dovarim.
elni dilshod aylayarga senda ko'p yerda chaning bu jihatdan ko'nglim ichra haddan oshdi motaming kimga aytayin bu dardni kunma kun ortar g'aming qomati qayrildi har yerga borerdi hamdaming oqtorib kelsam topolmasman hamma barobarim dardinga toqat qilolmay elgima oldim qalam ne qilay har qancha yozsam zarra kam bo'lmas alam taqdiring shundoq ekan hech kishidan yo'qdir gilam Tengrimiz qilsin shahidlar oldida sohib alam mulki millat keynida turgan chukuhi barbarim ming uch yuz to'qson olti shamsiyel ayyomida ming uch yuz to'qson olti shamsiyel ayyomida qavsoyini beshi yakshanba kunini shomida uchrading noga kelib sonsiz baloni domiga bu ravishni shumpalak yetdi yuragin komiga aylading xurram safar ketding chuboli sarsari ikki ruxsoring ko'ngil ko'zgusiga bir dasta gul hech vonot tug'mas seniday bul jahonda bir o'g'il o'lganingni o'ylasam hargiz ko'ngil qilmas qabul yakka bir mehni emas sen barchani qilding malul gar muyassar bo'lsa bir ko'rsang bu holi abtarim ba'zilar qon oqizib bo'lgay ulus sharmandasi ertalikda aytadur men ham xudoni bandasi boshiga teksadilar munkar nakirni dandasi ul kuni arsh ustiga yetkay shahidlar xandasi xotiring jam bo'lsin ay savlatli chu Iskandarim har kishi boyad yuragidan chiqarsa chirkinib kim adolat yo'liga o'lsa xudoni erkinib hech kishi betuva o'tmasin yo'qotmay chirkini ro'zi mahsharda kishi so'rmas duporsi turkini yaxshi bil solg'il qulog'ingni meni go'shi karim yaxshi bil solg'il qulog'ingni meni go'shi karim bir jahon